Assalomu alaykum, YouTube kanali kuzatuvchilari. Show xabar kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi yoki mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Самый завидный жених. Вот он. Вот он. Вот он. Не тот. Не тот. Альмаштраус. Моей сестры день свадьбы. Наконец-то. Ну, направо, налево, взгляд такой, глазки вниз. Сережки потрогали, чтобы все увидели, какие дорогие. Всем привет, на съемке до сих пор. Всем привет. Шел 8 час съемка. Сериал съемка осталась. Наконец-то даем ее замуж. Да. За твором, да? Hamma yaxshi kayfiyat, bizada esa to'y yo'q. Qayerda chiroyli singillarim. Uchinchi Koreyada yetib kelolmadi. Muniz, senga alangali, sog'inchli salom. Oilamiz nomidan. Мы очень сильно скучаем по тебе. Азада мана сериал ва съёмкасы. Мана. Сенімді тұрмышқа бәрі олымыз. Сенім тұрар екенім. Бақты үйлігі. Мәне той бізді. Да. Бақты бөлігі. Mana sensiz seriali qahramonlari kutishyapti o'zligisini. Mana biz hozir tantanali ravishda Sarvar Isayevni prima efirlariga buzg'unchilarcha kirib Barchaga 72 odam kiribdi. Menga 20 odamimga meni ko'zimni ochirmaydi bu. Sarvar Isayev bilan kimni ko'rishmoqchi bo'lsa, kimdir sovg'asi bo'lsa, deyman. Ne kayfiyatingiz nima bo'ldi? Mana rejissyorimiz, aktrisalarimiz. Oybek aka, dam olasizmi? Siz to'y bo'lsa, nega siz mehmonlarni o'tirgan bo'lasiz? Qayerda bo'lsa?